Ketdimi? Aziz do'stlar, Tojikistondan, Pokistondan, Misrdan, Qirg'izistondan ko'plagan mehmonlarimiz bo'ldi. Ammo bu shahar birinchi marta, xudo xolasa, Qozog'istondan Chimkentdan kelishibdi. Mana Sardor aka, Ilyos aka, bilan olib kelgan Ilhom aka hozir bir necha xil choylarimizni ichib ko'rishdi. Uzoqdan kelishgan bo'lsa ham xolis fikrlarni olishga harakat qilamiz. Yolg'ondan maqtab berishlari kerak emas bizga. O'zlarining baholari biz uchun muhim. Sardor aka. Assalomu alaykum, Abdullahat aka. Namanganga kelib siz bilan tanishgandan xursandman. Men kecha shu vaqtda Chimkentda uyda o'tirib, Instagramda shu sahifanglardan ko'rib qoldik. Shunaqa choylar bor ekan. Biz kofega ko'p ichardik, lekin choyni hali qildan ichmagan edik. Abdulloh deb qo'yibdi. Abdulloh men o'g'lim bo'lgandan keyin Abdulloh choylar degandan keyin borishga qaror qildim. Bu kaga yetib yurib borib kelaylik deb. Shu hazil bilan bo'ldi, chim bilan bo'ldi, yo choy ichishga boramiz dedik. Shunda ertalab yo'lga chiqdik. 7 soat yo'l yurib, kelib choylarni ichdik. Juda ham gap yo'q. Mana hozir 3-chi xil, 4-chi xil choydan ichyapmiz. Haqiqatan juda ham mazali, sifatli. Rahmat, ishinglarga rivoj tilaymiz. Faqat omad. Sog' bo'linglar. Rahmat. O'zbekistonda birorta delovoy biznes ishina bormi yo choy uchun keldi? Yo'q, choy uchun keldi. Faqat choy. Bu shofyor akamiz ham hayron bo'lib qoldi. Faqat choygami dedi. Ha, choyga ketyapmiz. Namanganga. Gap yo'q. Shuning uchun hammasi hayron bo'lib qoldi. Rahmat aka, kelganimizda afsuslanmaymiz. Hammaga tavsiya qilamiz, xudo xolasa kelib ichib ketishinglarni. Rahmat sizlarga. Bizga qanchalik u mehnatimiz qadrlab uzoqdan kelgan mehmonlarimiz uchun sharaf. Ilyos aka, siz ikkovsiz. Ilhom aka, taassurotlaringiz mehmonlarni olib kelishdan. Choyni borligini, bunaqa choy borligini Qozog'istonlik mehmondan eshitib keldim, to'g'risida. O'zingiz qayda? O'zim To'raqo'rg'ondanman. Juda ajoyib. Mazasiga gap yo'q. Hayotda tashvishlarni unutadigan paytda kelib ichib o'tiradigan choy ekanda. Rohatlanib, choy boru boshqa joyda. Mehri yo'qda ichida. Mehr bilan tayyorlangan choyda bu. To'g'ri. Kofeni bir kishi ham ichib ketar edi, ammo choy shirinlikdan ochildi. Choy bekorga choyxona emas-da. Bekorga o'zbekchasi choyxona emas. To'g'ri aka gapingiz. Rahmat, xush kelibsizlar. Internetga joylarimizni rozi bo'lasizlar. Omadingizni bersin. Rahmat aka.